Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuhu. Allohga hamdu sanolar bo'lsin. Yaratgan Robbimizga shukronalarimiz bo'lsin. Sizga bizga rizq berib, mana bunaqangi tonglarni yana ko'rsatib, oldimizda nozi ne'mat. Allohim, bu ne'matlaringni ziyoda etgin. Bu berayotgan tonglaring, kunlaring, tunlaringga shukr keltirib yashashni barchamizga nasib aylagin. Soniyan Hazrat Payg'ambarimiz Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemge durudu salavat ve salamlarımız bosun. Muhterem azizler, Hazreti Peygamberimiz Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ni yeryüzdeki vazifelerini ada etişte, Peygamberimiz peygamberlik vazifelerini becerişlerde cüdayem kov ziddiyetlerge düşke geldi. Bir vakiye buladın. Sure-i Enfal'da 32. 33. oyatida quyidagicha so'zlar bilan boshlanadi. A'udhu billahi minash shaytonir rajim wa idha tutla alayhim ayatuna qalu law hadha laqulna qalu in hadha illa asatirul awwalin deb boshlanadi. Rasulullohning zamonlarida Nadir ibn al-Haris degan bir badbaxt bo'lgan ekan. Nadir ibn al-Haris. Bu As ibn Voyil yana bir uchtasi bor. Bular kofirlarni battarinlari hisoblanadi. Qul ya ayyuhal kafirun mana shu kofirlar haqida kelgan. Bo'layotgan holat. Ularga oyatlar tilovat etilsa, ular aytadilar. Biz buni xohlasak ayta olamiz bunaqa gaplarni. Deb aytadilar. Bu ota bobomizdan qolgan oddiy yo'llar-ku deb aytadilar. Uni dahshatli gapi 2-chi oyatda aytadiki: Agar Allohim shu ishlar seni huzuringdan kelayotgan bo'lsa, ustimga tosh yog'dirgin deydi. Bu Nadir ibn al-Harisni gapi. Agar shu payg'ambar alayhissalom Allohdan kelayotgan bo'lsa, meni ustimga tosh yog'dirgin. Yoki azob yubargin deydi. Allohimdan javob bo'ladi. Ey payg'ambar deydi. Siz ularni ichida ekansiz, men azob yubarmayman deydi. Odamni johilligini qarang. Ro'parasida payg'ambar alayhissalom o'tiribdilar. Payg'ambarimizdan sodir bo'layotgan mo'jizalarni ko'ryapti. Shunga ta'sir qilmayapti. Teskarisini aytyapti. Agar bu ish Allohdan bo'layotgan bo'lsa, ustimga tosh yog'dirgin. Birodarlar, bunaqa holatlar davom etadi. Bu ziddiyatlarda, bu kelishmovchiliklarda, bu qarama-qarshiliklarda albatta ilohiy tomon bosib ketadi. Uni bitta sababi bor. Shu bugun mana alhamdulillah Olimjon aka o'g'il uylandi, qiz uzatayotgan ekanlar, yana Boburjon o'g'illariga Allohim o'g'il farzand beribdi. Ismini Muhammad Umar deb qo'yibdilar. Mana shundoq bir nikoh to'ylarida shundoq bir aqiqalarni ustidan Bobul Bag'iy dushmanchilik haqida Imom al-Buxoriyni keltirgan bir boblardan eshitaylik. Alloh taboraka va taolo barchamizni hidoyatiga boshlasin. Betta biz bu so'zni boshlashimiz sababi bor. Kim agar islom nima desa, shu voqeani aytib bersa, islomning hammasini aytib bergan bo'ladi. Voqea quyidagicha boshlanadi. Imom al-Buxoriy hazratlarini al-Adab al-Mufratlaridan Bag'i al-Bag'i bobi dushmanchilik haqida keltirilgan bobdan mazmunlari ma'nolari hadisni Hazrati Payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Makka-i Mukarramada uylarini salqinida o'tirgan edilar deb boshlanadi. Shunaqa ziddiyatli kunlar, payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni arobiylar qabul qilmayotgan, hali gaplarni gapirayotgan kunlari. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam uylarini chetida soyada o'tirsalar, Usmon ibn Maz'un degan zot o'tdi. Usmon ibn Maz'un bilan payg'ambarimiz bir onani emgan edilar. Emakdosh akalari edi bu odam. Arablarda bir onani emganlar aka-uka opa singil hisoblanadi. Dinimizda ham shunaqa. Buni otani radoat deydi. Aytmoqchi,
Bizim mezhebimizde bir bolakay tug'ilsa 2 yaşarı 6 ay geçe, 2 yaşarı 6 ay geçe, öz ağzı bilen ana köksüden tortsa, öz ağzı bilen ana köksüden tortsa, bir koltum su, süt otsa tamağdan, şu radaat hasıl bu kaladı, radaat. Radaat degeni emizişlik degeni, bu degeni. Sure-i Nisa'da Allah'ın mahremlerini senegen, mahrem degeni nikahı haram bogan insanlarını senegen, nikah mümkün bo'lmagan zotlarni otini mahramlar deydi. Aytadi. Onalaringizga deydi. Qizlaringizga, opa singillaringizga, ammalaringizga, xolalaringizga, qaynonalaringizga, sizni sut berib boqqanlarga degan. Sut berib boqqanlar desa 2 yosharo 6 oygacha bo'lgan bola o'z og'zi bilan bir marta tortishini aytar ekan. Bu gaplar nega gapiryapmiz? Bir voqea bo'ladi mana shu biz tomonda. Birov kelib shikoyat qiladi, ha, qordomda. Kap-katta odam. Xo'p. Shu noto'g'ri ish bo'lib qoldi, nima ish bo'ldi? Shu bir haligi haromdan zormandadan ichib, shuni asoratida bir narsani ichib qo'yibman, kelsam kelinizi suti ekan deydi. Endi o'zicha o'ylayaptiki, sut ichib yubording, bo'ldi, xotining senga taloq shunaqa gaplarni gapiryapti. Atoba. Yaxshi ham kitob bor, yaxshi ham asar bor. 2 yosharo 6 oydan o'tib ketgan odam bir onani sutini ichib qo'ysa mabodo, bir ayolning sutini ichib qo'ysa, bunaqadan xudo asrasin, mana shu yerda radoat hosil bo'lmaydi. Mumkin emas, bunaqa gaplarni gapirish mumkin emas, bu maynavachilik hisoblanadi. Maynavachilik. Endi boshqachasini eshiting. 78-yilda tug'ilgan ekan, eri xotin bitta roddomda tug'ilgan ekan. Onalari ham bir-birini taniydi, bilib turib quda bo'lgan. Bir gapni boshladi. Sovet davrida hamma ona sutini bir qozonga solgan ekan, shundan bolalarga bergan ekan. Endi shuni muammo qilib ko'taryapti. 3 bolam bor deydi. Men bu bilan deydi bitta onani sutini emganman deydi. Bitta joyda yotganman. Bu menga halolmi, harommi deyapti. Yaxshi ham ulamo bor, yaxshi ham kitob bor. Vosita orqali sut ichirilsa bolaga razoat o'tmas ekan. Masalan, butilka orqali bersa, qoshiq orqali bersa, piyola orqali bersa, mana shuni otini radoat deydi. Payg'ambarimiz bilan Usmon ibn Maz'un bitta onani emgan edilar. Qarang, sutdan bo'lsa ham o'tar ekanda. Sutdan bo'lsa ham mehribonlik o'tar ekanda. Shunaqa og'ir kunlarda Usmon ibn Maz'un payg'ambarimizni oldilar kelib. Kashara degan, kashara degani ishayish, ishaydilar. Payg'ambarimizni ko'rib xursand bo'ldi haligi odam. O'tirmaysizmi? Dedilar payg'ambarimiz. Xo'p, o'tiraman dedi. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ko'zlarini osmonga tikdilar. Nozil bo'ldi dedilar. Nima nozil bo'ldi? Shunda Rasululloh surai Ahzobni o'qib berdilar. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Inna Alloha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Usmon ibn Maz'un aytadilar, mana shu oyat nozil bo'lgandan keyin men Rasulullohga iymon keltirdim, Rasulullohni yaxshi ko'rib qoldim deydilar. Bu voqea o'tdi, hammalar hijrat qilib ketishdi, Makkadan ko'chib ketishdi. Usmon ibn Maz'un ham shu hijratda ko'chib bordilar. Musulmonlarning ichida birinchilardan bo'lib Usmon ibn Maz'un olamdan o'tdilar. Baqiya qabristoni bor-ku, Rasulullohni yotgan joylarini oldidagi Baqiya qabristoni. O'shanga birinchi bo'lib Usmon ibn Maz'un ko'milganlar. Payg'ambarimizni akalari ko'milgan. Usmon ibn Maz'un ko'milganlarda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ana toshni akamni tepasiga olib kelib qo'ying dedilar. Topshiriqni olgan sahoba ninjommidilar? Yo Rasululloh aytgan tosh kattamidi? Haligi odam ko'tarolmadi toshni. Payg'ambarimiz Rasululloh o'zlari kelib haligi toshni ko'tarib akalarining tepasiga qo'yib qo'ydilar. So'rashdi: "Yo Allohning Rasuli, bu qanaqa ish? Shu toshni ko'rsam akamni eslab turaman" degan ekanlar.
o'shandan qolgan ekan toshni tepasiga belgi qo'yish Usmon ibn Mas'uddan. Gap nimada? Birov yoki o'zimizga o'zimiz savolimizga javob topmoqchi bo'lsak, islom nima desa birov, ikkinchi odam javob bersa, shu oyatni o'qisa. Inna Alloha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Mana shu dinni hammasini aytgan bo'lar ekan. Hammasini qamrab olgan bo'lar ekan. Hammasiga to'la javob bergan bo'lar ekan. Ma'nosi Alloh adolatga buyurgan. Alloh adolatga buyurgan. Nima? Nima din? Din nima? Nima? Nima deb boshlasa nima deydi kim? Adolatga buyurgan Alloh. Adolat adolat degani rostlik bilan teng tutishni adolat der ekan. Rost teng tutishni otini adolat der ekan. İkincisini aytadi. Allohim ihsonga buyurgan. Ihson ihson degani birodarlar bizni fikrimizda aqlimizda ihson desa odamlarga yozadigan dasturxonni tushunib qolgan. Yo'q. Ihson degani illam takun tarohu fa innahu yarok degan. Agar Xudoni sen ko'rmasang ham Alloh seni ko'rib turibdi. Qabilda ish tutishni otini ihson degan. Uchinchisini aytgan. Ito idil qurbo degan. Yaqinlarga yordam berishga buyurgan, otaga, onaga, akaga, ukaga, opaga, singilga, tuqqanlarga yordam berishga buyurgan va uchta narsadan qaytargan. Allohim aytadi, fahshdan qaytargan, harom xarishdan qaytargan, munkardan qaytargan, munkar degani noodamiylikdan qaytargan, dushmanlikdan qaytargan. Uchta narsaga buyurgan, uchta narsadan qaytargan. Birodarlar, din deb mana shuni aytar ekan. Din deb mana shuni aytar ekan. Domlar namozchi namoz, zakotchi zakot, ro'zachi hajchi. U dinda bo'ladigan ibodatlar ekan. Musulmonni qiladigan ibodatini otini islom der ekan. Lekin din deb uchta narsaga buyurganni, uchta narsadan qaytarganni aytar ekan. Hikoyalarni eshiting. Alloh adolatga buyuradi degan birinchi nuqtasini o'zida hammamizga ibrat bo'lmog'i kerak. Birodarlar, oilada otamiz, birovga qaynota, birovga qaynonamiz, birovga ota, birovga amaki, tog'a, shunga o'xshagan narsalarimiz endi. Voy birodarlar, bizdagi adolat birinchi narsa dinimizni hal etar ekan. Kitobda aytganki, adolatli kimsada din bo'lmasa, el yaxshi ko'radi degan gaplar bor. Adolatli kimsa agar adolati bo'lmasa, dini bo'lsa bepoyda degan. Adolat yo'q, dini bor. Bepoyda, bepoyda. Lekin dini yo'q, adolati bor. Uni xalq sevadi degan. Mana hikoyani eshiting. Hazrati Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning zamonlarida Anoshiravon odil degan bir podshoh bo'lgan ekan. Anoshiravon odil. Bu bo'lgan odam bu, real odam bu odam. Hatto payg'ambarimizda hadislar kelganki, men Anoshiravon odil zamonasida dunyoga keldim. Payg'ambarimiz hadislarda aytib o'rganlar shu podshohni. Anoshiravon odil podshoh zamonasida dunyoga keldim. Anoshiravon odil o'zi zardo'shdi ekan. Zardo'shdi degani otashparast ekan. Hali u payg'ambarni ko'rmagan. Rasululloh tug'ilganlarida bu podshoh bo'lgan, imperiyani boshlig'i bo'lgan, Fors imperiyasini boshlig'i bo'lgan. Anoshiravon odilni yakka yolg'iz o'g'li bor ekan. Bitta o'g'li bor ekan, shahzoda. Bu odam tillarda doston, bu odamni qilgan adolati, buni qilgan adolati. Arab ustalariga aytirib shahzodaga to'n kiygizishdi. To'n tiktirishdi. Endi arab ustalari uni 3 oyda tikdimi, 5 oyda tikdimi, 1 yilda tikdimi, olib kelib tikib tayyor bo'lgandan keyin shahzodaga kiygizishdi. Morovusin, morovusin yarashdi, yarashdi. Pul beradigan paytida vazirga pul so'rab borsa usta hayda vardi. O'zi dedi, bizga dedi qaram bo'lsalaring dedi. Arablar Fors ning tegida bo'lgan. Fors imperatorining ostida bo'lgan.
Arablar arohida davlat bo'lmagan, uni hamma biladi. Aytdiki, senlar dedi, o'zi deb menga qarasalaring dedi. Qanaqa pul deb haydadi. Ertasi kuni anosha ravon odil podshoh shikordan ovdan kelyapsa, saroyni oldida bir arab turibdi. Tarjimonga aytdi. Nima qilib turibdi bor dedi. Tarjimon borib gaplashsa, kechiga arab kelib podshohga yolg'on gapirdi. Tarjimon. Shohim, bu ko'rnamak ton tikib bergan edi shahzodamizga, kecha pulini berib yorsak kam deb ketdi nomard. Qarang tarjimani. Haydavorlaring dedi. Haydavorlaring. Haydavorishdi. Ertasi kuni kelsa, anosha ravon odil saroyga yana o'sha arab turibdi. Shoshma dedi. Boshqa tarjimon bilan chaqirdi. Boshqa tarjimon bilan chaqiruvdi. Haligi yangi tarjimon bo'lgan voqeani ro'y-rost tarjima qilib berdi. Shunaqa o'tgan kuni shahzodaga ton olib kelishgan ekan, kiyg'izishgan ekan, yarashibdi. Pulini bersa haydashibdi, kecha kelsa yana haydalibdi. Shunga kelyotgan ekan. Yakka yolg'iz o'g'lini, yakka yolg'iz o'g'lini. Shuni aldab tarjima qilgan tarjimonni, pulini bermay haydagan vazirni ostirib yorgan ekan, ostirib qo'ygan ekan. Shuning uchun bu odamni adolatli odam der ekan. Qaysi ulug' kitob yozgan bo'lsa, anosha ravon odilni yozib ketgan. Birodarlar, haqiqatni ustida adolat qilishni Xudo sevar ekan. Keyingisini aytgan. Ehson degan. Ehson. Ehsonni eshiting. Hazrati Umar odil o'g'illari Abdulloh ibn Umarni uylantirmoqchi bo'lib, bu yoqda xotinlari qo'ymaydi. Ertalabdan kechgacha shu davlatning ishidasiz, o'g'lingizga qaramaysiz, yosh katta bo'lib qolyapti, andoq-mandoq. Shoshma debdilar. Unga sovchi jo'natarmishlar, bunga unaqa qilarmishlar. Bir kuni o'zlari ko'chada ketyapsalar, bir voyaga yetgan bir qizcha bilan yosh katta bir kampir sut olib ketardi. Hazrat Umar ularni orqasidan eshitib ketyaptilar. Kampir qizga. Voy voy bolam. Ha sutning namuncha kam. Berganichada xola, berganicha sigirimiz berganicha. Bunga suv qo'shmaysanmi deb qoldi, qarang. O'sha paytda ham bor ekan. Iye, nima deganingiz xola? A buni xalifamiz qaytargan-ku bunaqa ishdan. Xalifamiz qaytargan bunaqa ishdan. Orqasida eshitib kelyapti xalifa. Haligi kampir aytdi. Xalifang ko'rib o'tiribdimi buni dedi. Devdi haligi qiz aytdi. Xalifam ko'rmasa, xalifam Robbis ko'radi-ku dedi. Xalifam ko'rmasa, xalifam Robbis ko'radi-ku dedi. Mana shu gaplarni Hazrat Umar odil eshitib ketayotgan edilar. Uylariga bordilar, o'sha qizni toptirdilar, o'zlariga kelin qildirdilar. O'shandan tug'ilgan ekan. Abdulloh ibn Umar o'shandan tug'ilgan ekan. Voy birodarlar, ulug'lar bizga halollar, poklar, to'g'rilar keladigan bo'lsak, aldashga haqimiz yo'q ekan. Mana din. Agar Allohni sen ko'rmasang ham, Alloh seni ko'rib turibdi. Birodarlar, mana dinning haqiqiy mohiyati. Uchinchisida qarindoshlarga, otalarga, onalarga, yaqinlarga yordam berishga buyuradi. Mana ko'rib turibsizki, dinimizni mohiyati o'zini qolipi bor, o'zini me'yori bor. Mana shu qoliplardan, me'yorlardan chiqib bo'lmaydi. Aks holda o'qiyotgan namozdan, qilayotgan duodan, tutayotgan ro'zadan foyda qolmay qolar ekan. Allohim, rohi rostga boshlagin, gunohlarimizni kechirgin, hidoyatinga boshlagin. Bunaqa masalalarni bir o'tirib hammasini aytib bo'lmaydi, lekin aytib turish kerak, insoniyatga yetkazib turish kerak. Quloqlarimizga shoyat kirib tursa, qalblarda bu taskin topsa, shoyat Abdulloh ibn Mas'unga o'xshagan insofga kirib qolsak, iymonga kirib qolsak, Allohim, gunohlarimizni kechirgin, hidoyatinga boshlagin.